Assalomu alaykum, chorva baraka kalani obunachilari. Mana bugun yana ikkita buqachamiz keldi. Mana yonlaridan sizlarga ko'rsatsak. Mana jigarrang. Mana yana yonlaridan ko'rsatamiz. Bunisi qora. Orqalaridan ko'rsatsak mana. Bemalol qiziqadigan akalarimiz bo'lsa telefon qilaverasizlar. Orqalaridan ko'rsatsak sizlarga. Orqalari. Mana bunisini ham orqalari mana. Orqalari. Bemalol akalar telefon qilaverasizlar. Manzil Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston. Telefon qilaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12 million ozroq kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Sizlar dastavkasini ham hisobga olib telefon qilaverasizlar. Mana yana bir qator ko'ramiz. Mana. Bemalol telefon qilaverasizlar. Manzil Andijon viloyati Bo'z tumani.